Alo, kim bu? Ha canım, kale sen. Yaxşı mısın? Kim bu o'zi? Tanımadım. Ha, tanımay qoldingmi mı? Nima xohlaysiz? Meni tinch qo'ying, iltimos. Turmushga chiqib. Ja, boshqacha bo'lib qopsanmi? Nima xohlayapsiz o'zi? Men sendan juda ham ko'p narsani xohlayman. Seni ko'rgim keldi. Sog'inib ketdim. Bormaganimga ham ancha bo'lib qoldi. Menga qarang. Kimdir eshitib qolsa, noto'g'ri tushunadi. Kim qanaqa tushunishini menga umuman farqi yo'q. Seni ko'rmagunimcha qayta-qayta telefon qilaveraman. Xo'p, mayli, ko'rishamiz. Boshqa telefon qilishingiz shart emas. Qayerda ko'rishamiz? Har doimgi joyda. Tushunarli. Bo'pti. Bo'pti. Kutaman seni. Sog' bo'lgin. Top. Qayerdan chiqdi bu yana? Allo. Aziz. Mabbe aka. Kelyapsanmi? Mana, kelib qoldim. Tezlash. Hop. Assalomu alaykum aka. Va alaykum assalom. Ukam yaxshimisan? Charchamayapsanmi? Yaxshi, rahmat. Mana puling. Faqat yuzlarini tiniq qilib rasmga olishing kerak. Xavotir olma aka. Men bu sohani anchadan beri bilaman aka. Ishni ko'nglimdagidek bitirsang, yana qo'shib beraman. Bo'ldi aka, muammo yo'q. Keyin rasmlarni men aytgan raqamga tashlaymiz. Aka, lekin kimnidirni oilasini buzmaymizmi? Menga qara. Sen ishing bo'lmasin. O'zini hayotini o'ylamayapti-ku. Sen nima o'ylashing kerak? Tushundim aka, tushundim. Kelib qolmasinlar aka, unda men keta qolay, ishni sekin boshlayveraman bo'lmasa. Boshla. Mayli, bor. Bu kelin ichidan pishgan bo'lib chiqdi-ku. Oyi, balki tanishlaridir. Yomon gumonda bo'lmaylik. Menga qara. Sen nima, menga ishonmayapsan? Ha, yo, endi sen nimaga o'zi uni yonini olyapsan? Bilib bilmasdan. Oyi, men hech kimni yonini olganim yo'q. Shunchaki tuhmat qilib qo'ymang deyman-da. Menga qara. Nima qilayotganimni men o'zim yaxshi bilaman. Eshitdingmi? Men o'z quloqlarim bilan eshitdim. Yana nimani gapiray senga? Akamga aytmay turing, balki o'zining muammosi bordir. Agar muammosi bo'lganda, akangga aytardi. Bor, sen ham o'qishingga bora qolgin. Bor, bo'lmasam kechga qolasan. O'z bolang ishonmaganidan keyin boshqadan nimani kutasan? Menga qarang, mendan nima xohlaysiz o'zi? Nima xohlashimni juda yaxshi bilasan. Meni oilam bor, erim bor. Bunaqa ko'rishimiz yaxshi emas, Bobur aka. Ko'rishmaganimizga ham ancha bo'lib ketibdi-ku. Axir seni sog'inib ketdim-u. Mana ko'rishdik, endi men ketdim. To'xta. Qo'yib yuboring. Ozgina qol. Qo'yib yuboring dedim. Kimdir ko'rib qolsa nima deb o'ylaydi? Odamlar nima deb o'ylaydi?
kimdir ko'rib qolsami? Axir sevganim deysan. Mana uyimdagilar majburlab yerga berishgan deysan. Nima? Boringi, gaplaringizni tayini yo'q. Meni boshqa bezovta qilmang. Bora qol, bora qol. Hali oldin ko'zing yalinib kelasan, mushukcham. Assalomu alaykum. Va alaykum assalom. Keldingmi o'g'lim? Yaxshi o'tiribsizmi oyijon? Ha, rahmat. O'zing yaxshimisan? Rahmat. Xudoga shukr. Nodir ko'rinmayapti shu yerdami? Voy, sen ketishing bilan chiqib ketgan. Hayronman. Menga ham indamasdan chiqib ketdi. Kimdir telefon qildi-da, gaplashib chiqib ketdi. Kim bilan gaplashishi mumkin? Menga indagani yo'q. Kim bilandir telefonda qo'rqib gaplashdi-da, chiqib ketdi. Menimcha, shu erkak kishi bilan bo'lsa kerak. Agar dugonalari bo'lsa, yashirincha gaplashmaydi-ku, o'g'lim. Yo'q. Shunaqa deng. Ha, o'zing nega vaqtli qaytding ishdan? Yo, uyda hujjatlarim qolib ketibdi. Shuning uchun keluvdim. Hozir qilaychi. Foydasi yo'q, telefoni o'chgan. Men ham boyadan beri qayta-qayta qilyapman. O'chiq telefoni. Bo'lmasa meni kelganimni aytmay qo'yavering. Qani o'zi nima gapligini menga aytarmikin to'g'risini? To'g'risini aytsam menga buni bunaqa yurishlar yoqmayapti. Ha, mayli bolam, asabiylashma. Balki onasidir. Yoki nimadir bo'lib qolgandir. Lekin menga Doniyorni mazasi yo'q deb chiqib ketuvdi. Qudamga telefon qilsam, unaqamas ekan. Yo'q, soppa soq, maktabga ketdi dedi. Shunga men ham shubhalanib turibman. Miyamda har xil gumonlar yuribdi. Shu men ham hayronman. Bo'lmasa, men ketdim. Biror yangilik bo'lsa, xabar qilarsiz. Xo'p. Yana o'ziga indamay. Kelgandan keyin gaplashib olaychi. Nima gap? Hozir ikkalamiz ham jahl qilib nimadir desak, ertaga aldashni boshlaydi. To'g'ri. Bo'lmasam hujjatlarimni olib ishimga boraveray. Kechki payt gaplashamiz. Xo'p, mayli bolam. Yaxshi borib kelgin. Omadingni bersin. Mayli ona, yaxshi o'tiring. Voy top. Hayronman. Mana zo'r qilib rasmga oldim. Endi sal pulimni ko'paytirib berasiz. Mana ko'ring. Hozir ko'rib chiqaychi. Shunga qarab pulingni beraman. Mana ma'murlarni qarang mana. Aziz. Qo'lini ushlab tushgan rasmlarni olmabsan-ku. Yo'q, aka, mana yaxshilab qarang, hammasini olganman. Aka, bu qiz sevganingizmi? Sevgan qizim edi. Boshqa odamga erga tegib ketdi. Aka, bu rasmlarni bekor menga oldirdingiz-da, yoki evaziga pul talab qilasizmi? Lekin... Kuzatib tur. Nima qilishim bilib olasan. Hali unga ko'rsatib qo'yaman. Men bilan o'yin qilish qanaqaligini. Aka, unda buni telefonga montaj qilib o'tkazish kerak, ketdingmi? Qani yura qol, ketdik. Menga qara, telefoning nega o'chiq? Tinchlikmi? Ha, tinchlik. Telefonimni puli tugab qopti, shunga pul tashlashga ish qo'ydim. Shuni nega o'zimga aytmaysan? Men senga har doim o'zim pul tashab turardim. Endi sizni og'riq
qilgim kelmadi-da. Ey, menga qara. Seni deb 1-2 marta ovora bo'lib yurmadim. Tez kelgan uyga. Oyim xavotir olyaptilar. Xo'p, hozir bu yerdan chiqib do'konga ham kirmoqchi edim. Men senga aytayapman, uyga tez kelgan. Voy, nimaga tushunmaysiz? Ishlarim bor edi. Tushuntiradigan odam o'zi telefon qilib tushuntiradi. Telefon qilgandan keyin tushuntirmaydi. Xo'p, deyapman-ku, hozir boraman. Ko'p gapirmagin. Uyda gaplashamiz. Xo'p. Men ham boraman hozir. Qolib tinchlik bo'lsa-da. Kelin? Hay kelin. Kelin? Voy, ha oyjon. Xayol surib turishingizni qarang. Voy, uzr, eshitmabman oyjon. Voy, xayol surganingizdan keyin eshitmaysiz-da. Bir soatdan beri choy damlab kelishingizni kutyapman. Yaxshiyam o'tin yorib, o't qo'yib choy qaynatmaysiz. Voy, uzr oyjon. Hozir damlab beraman. Bo'ling, chaqqon-chaqqon qimirlang, bilib ishingizni qiling. Xo'p, bo'ladi. Tifal bor ana. Tez-tez qaynatib olib kelbering menga choy. Xo'p, bo'ladi oyjon. Toba qildim. Oyi, akamga aytib qo'ymadingizmi? Sen ketganingdan keyin akang keldi. Chiqib ketganini aytdim. Keyin indaganim yo'q akangga. Endi o'zlari gaplashib olgandir. Undan keyin gaplashganim yo'q. Akang indamagandi, men ham indamadim. Aytmagan bo'lsangiz, hammasi yaxshi. Shunchaki kenayim xayolparast bo'lib qolganlar. Ha, shunaqa. Shunaqa bo'lib qolgan. Mayli, indama. Ahamiyat berma bolam. O'zlari hal qilib olishadi. Xo'p. 2 yoshi o'rtasiga tushmaylik. Agar yordam so'rasa, yordam berishimiz mumkin. Undan boshqa yana nima ham qilishimiz mumkin? Xo'p, oya. Ha, bizi gapimizga kirmasa. Bular katta-yu, bir nimani bilar, demasa. Xuddi bir hayotni ko'rib qo'ygandek gapirishadi. Ha, mayli, oya, qo'ying, o'ylamang. Lekin shu keningga sal ishonmayroq turibman-da. Menimcha shu yolg'on gapiryaptimi deb o'ylayapman-da. Yo'q, oyi, unaqa emasdir. Keni ham yaxshilayu. Qaydam. Biror marta yomonlik qilganlarini ko'rganimiz yo'q. Ey bolam, sen qattan ham bilarding. Odamni olasi ichida deyishadi-ku. Bitta uyda yashab 10 yildan keyin ham asl yuzini ko'rsatmaydiganlar bor bolam. Sen hayotni bilmaysan-da hali. Hali yoshsan. O'zing mana ulg'ayib, sekin-sekin ko'rasan. Odamlarning yuzini. O'zingni bilib yuraver. Ehtiyot bo'lginda. Yana keningni ishlariga aralashib yurma, xo'pmi? Yig'lab, siqtab qolsa, ishonib qolmagin. Bunaqa qizlarnichi ko'pini ko'rganmiz. Xo'p, oyi, mayli. Kenoyi? Labbay. Kiyimim kir bo'lib qopti. Shuni yuvib bersiz degandim. Xo'p, bering, mayli. Tinchlikmi? Boshqa odam bezovta qilmayaptimi? Qayerdan bildingiz? Tushunmadim.
Yo'q, voy, kim ham bezovta qilardi demoqchi edim. Yaxshi unda. Mayli. Menga qara. Kech bo'lganda kim bilan yozishyapsan? Ha, hech kim. Instagramdan komment yozyotdim. Bezovtasan bo'lgancha nimadir bo'ldimi? Yo'q, hammasi joyida. Ozgina charchagan bo'lsam kerak. Telefonga jang unaqa kirib ketmagan. Ob qo'yaman bo'lmasa. Qara qancha ishlar turibdi. Stoldan changini qaragin. Chem onam artib yuruvdilar. Idishlar yuvilmagan bu yoqda. Kiyimlarni qarasam qanchasi g'ijim bo'lib yotibdi. Ishlarni qilsang bo'lmaydi undan ko'ra. Senga gapiryapman. Nima bo'ldi shunchalik? Urush keskelayotgan bo'lsa ayting. Menga yoqmayapti. Tushundingmi? Sen ayol kishisan, o'zingni yig'ishtirib olgan. Uyda 20 ta qilinmagan ish bor. O'shalarni eplab qo'yganda keyin o'tirgan telefoningda. Oyimga qarachi, 24 soat hali uni, hali buni qilib yurgan bo'ladilar. Uyalmaysanmi? Meni gapimga gap top bergandan ko'ra. Mana shu dasturxon ustidagi narsalarni agar oyim to'g'irlab qo'ymasalar, yig'ishtirib qo'ymasalar, turaveradi 2-3 kunlab. Men hammasini bilib qarab yuribman. Sen o'ylamagin. U yoqdan bu yoqqa o'tib ishga borib kelyapti deb. Qadamingni o'ylab bos. Telefonni umuman qo'lingga tutqazmayman. O'tirasan uyda. Tez uylarni hamma ishlarini joyiga to'g'irlab qo'yganda keyin nima qilsang qilgin, shundaymi? Xo'p. Endi ertalab qilarman, hozir kechasi. Uylarni yig'ishtirmayman-ku. Menga qara, qiladigan odam vaqt tanlab o'tirmaydi. Vaqtida qilganingda hozir yarim kechasi gap eshitmasding. Qaytib telefonni qo'lingda ko'rmay. Xo'p. Uylarni hamma yoq rasvo bo'lib yotibdi. Ey xudoyim. Oyjon, uyga borib kelsa maylimi? Ha, kelin, ertalabdan. Kecha ham shunaqa payt chiqib ketib, abetda kirib keldingiz. Oyjon, ukam Doniyorni mazasi bo'lmayotgan ekan. Shunga oyim telefon qildilar. Tez bormasam bo'lmaydi. Ruxsat berasizmi? Borib kelsam maylimi? Xo'jayiningizdan so'radingizmi o'zi? Ha, so'radim.
Ularga ham aytib qo'ydim. Sizdan ham bir og'iz so'ray degandim. Aniq so'radingizmi? Ha, ha, aniq so'radim, Moyjon. Ishonmasangiz, telefon qilib so'rab ko'ring. Ha, mayli. Ishondim sizga. Faqat tez qayting. Xo'p, Oyjon. Rahmat sizga. Xo'p, yaxshi o'tiring. Xo'p, yaxshi borib keling. Men sizga yosh bola emasman. Xohlagan payt kelib ketadigan. Siz ham baxtingizni toping. Meni esingizdan chiqaring. Qiynavordingiz. Uydagilarni ham aldab chiqdim. Agar bilishsa. Bilasizmi nima bo'lishini? Bilsa bilishar. Nima, qo'rqadigan joying bormi? Bilsa uyingdan qaydiydi. Hech bo'lmaganda menga yaxshi bo'lardi. Menga qarang. Meni kim deb o'ylayapsiz? Hech qachon sizni oldingizga qaytmayman. Haddingizni biling, eshitdingizmi? Meni oilamni buzishga haqqingiz yo'q. Hamma narsa qo'limdan keladi deb o'ylamang. Meni umuman bezovta qilmang. Tushundingizmi? Oxirgi gapim shu. Men baxtli bo'la olmadimmi? Sen ham baxtli bo'la olmaysan. Sen meni shuncha odamning oldida sharmanda qilib to'yni buzding. Endi o'zingdan ko'r. Sen boshlagan o'yinni endi men tugataman. Alo. Aziz. Labbay aka. Rasmlarni hammasini menga tashib yuborgan. Xo'p, xo'p. Faqat tez. Bo'ldi, bo'ldi, hozir tashib yuboraman. Alo? Alo. Assalomu alaykum. Voy, va alaykum assalom. Yaxshimisiz, quda? Rahmat, yaxshi. O'zingiz yaxshimisiz? Uychilar yaxshimi? Yo, bolam yaxshi yuribdilarmi? Ha, rahmat. Hammasi yaxshi. Ishlab, o'qib yurishibdi. O'zingiz yaxshimisiz? Bezovta qilib qo'ymadimmi? Rahmat, yaxshi quda. Ha, yo'q, yo'q, bezovta qilganingiz yo'q. Quda, sizdan bitta narsani so'ramoqchi edim. Ha, eshitaman. Doniyor yaxshimi? Mazasi yo'q deb eshitdim. Tinchlikmi? Ha, Doniyor o'g'lim yaxshi. Hozir maktabga ketgandi. Bunaqa gaplarni qayerdan oldingiz, quda? Nega buni so'rab qoldingiz? Ha, Nodir aytuvdi. Ukamni mazasi yo'q deb. Shunga bir xabar olay deb qilgandim. Ha, Doniyor yaxshi. Shu opasini sog'ingan bo'lsa kerakda, quda. Ha, o'zim ham bir so'rab ko'raychi, bilmasam. Ha, Nodir chiqib ketuvdi shoshib. Ha. Shunga bir xabar olay, tinchlikmi-kan degandim-da. Ha. Hali yoshda, ming bor uzr, quda. Ha, mayli, gaplashib ko'ringchi, keyin xabar berarsiz. Ha, xo'p, quda, xo'p. Mayli, xo'p, quda. Mayli, yaxshi o'tiringlar. Yaxshi o'tiringlar. Kelinglar aylanib. Ha, rahmat, o'zingiz ham keling. Toba. Kasalmas ekan ukasi. O'zi shu kelin nimanidir boshlab yuribdi-da. Tagiga yetishim kerak. Bunaqa tinch qo'yib qo'ymayman buni. Kim bilan gaplashayotgan ekan-a? Ichim qizib ketyapti. Bilishim kerak. Toba. Qani, o'ziga ham bir telefon qilaychi, nimadirkin. Hozir.
Voy. O'chirilgan. Nimaga qo'yib qo'yapti? Yana bir qilaman. Nima ishlar qilib yuribman? Erim bilib qolsa nima bo'ladi? Shuni dastidan erim bilan ajrashib ketmasam bo'ldi. Samir akamga aytsammikin? Yo'q. Aytsam bundan ham battar bo'ladi. Kimdir ko'rib qolsa nima deb o'ylaydi? Odamlar nima deb o'ylaydi? Kimdir ko'rib qolsami? Axir sevganim deysan. Mani uyimdagilar majburlab yerga berishgan deysan. Nima? Boringi, gaplaringizni tayini yo'q. Meni boshqa bezovta qilmang. Menga qara. Kech bo'lganda kim bilan yozishyapsan? Ha, hech kim. Instagramdan komment yozyatdim. Bezovtasan bo'lgancha, nimadir bo'ldimi? Yo'q, hammasi joyida. Ozgina charchagan bo'lsam kerak. Telefongacha unaqa kirib ketmagan? Menga yoqmayapti. Tushundingmi? Sen ayol kishisan, o'zingni yig'ishtirib olgan. Uyda 20 ta qilinmagan ish bor. O'shalarni eplab qo'yganda, keyin o'tirgan telefoningda. Oyimga qarachi, 24 soat hali uni, hali buni qilib yurgan bo'ladilar. Uyalmaysanmi? Meni gapimga gap top bergandan ko'ra. Mana shu dasturxon ustidagi narsalarni agar oyim to'g'irlab qo'ymasalar, yig'ishtirib qo'ymasalar, turaveradi 2-3 kunlab. Men hammasini bilib qarab yuribman. Sen o'ylamagin. U yoqdan bu yoqqa o'tib ishga borib kelyapti deb. Qadamingni o'ylab bos. Telefonni umuman qo'lingga tutqazmayman. O'tirasan uyda. Tez uylarni hamma ishlarini joyiga to'g'irlab qo'yganda, keyin nima qilsang qilgin, tushundingmi? Xo'p. Endi ertalab qilarman, hozir kechasi. Uylarni yig'ishtirmayman-ku. Menga qara, qiladigan odam vaqt tanlab o'tirmaydi. Vaqtida qilganingda hozir yarim kechasi gap eshitmasding. Qaytib telefonni qo'lingda ko'rmay. Xo'p. Uylarni hamma yoq rasvo bo'lib yotibdi. Nima qilsam ekan? Boshim qotib qoldi. Bu bolani qanday qilib yo'q qilsam ekan? Bu nima qilganingiz kenayi? Akam yoki oyim bilib qolsalarchi? Sharmanda bo'lishingizni o'ylamadingizmi? Kechiring meni, Sanjar. Sizni oldingizda xijolatdaman. To'g'risi, u meni hayotimda yo'q inson. Telefon qilib, bezovta qilgani uchun ko'rishdim. Sanjar, iltimos, akangiz bilmasinlar. Hamma aytganlaringizni qilaman. Oilam buzilishini xohlamayman. Hammani oldida kim degan odam bo'laman. Lekin nima bo'lganda ham akamga aytishingiz kerak edi. Akam bilsalar xafa bo'ladi. Siz aytmasangiz, men aytmasam, qayerdan biladilar? Kim aytadi? Yordam bering, Sanjar. Charchadim mana shu odamdan. O'zi akam ham, oyim ham sizdan shubhalanib yuribdilar. Bugun borib tushuntiraman.
Kelin oyi, siz hech narsa bo'lmagandek o'zingizni tuting, bo'ptimi? Rahmat sizga, Sanjar. Ketdi gunda. Xo'p. Hammasi joyidami, bolam? Men quda bilan gaplashdim. Hammasi joyida dedi. Bu kinayin senga indamadimi? Xavotira olmang, oyi. Men o'zim yonlari dedim. Siz shubhalanganday vaziyat emas, oyi. Mayli, bolam. Senga ishondim. Lekin men bilmagan gap bo'lmasin. Xo'pmi? Xo'p, oyi. Agar kineying biror narsa desa, menga aytgin. Xo'pmi? Xo'p. Oilamizga yolg'on aralashishni xohlamayman. Xo'p, oyi. Uni o'zini oqlashi uchun yolg'on aralashtirishiga ham qo'ymayman. Meni uyim uni oyisini uyi emas. Xohlasa yomon gapiradi. Xohlasa ko'chaga chiqib ketadi. Xohlasa soatlab kim bilandir gaplashadi meni telefonda. Bir yig'laydimi? Tushunib bo'lmaydi buni. Yana gapirsang, gap ko'tarmaydi. Xafa bo'ladi o'zicha. Voy, odam bunga nimadir deyishga ham qo'rqib qoldi. Sen kimsanam demaydi. Qaynonam sanam demaydi. Mundo bir hurmati joyiga qo'yishi ham bilmaydi bu. Shu sen tez uylangin, bolam. Shu akangni chiqarib yuboraylik. Xudo xohlasa o'zimiz keyin tinchgina o'tiramiz. Bu kelinda qilgan xatoyimmi? Boshqa kelinda yana qaytarilishini xohlamayman. Xo'p, oyi. O'lmasam. Sanjar. Sanjar. Ha, kinayi. Nima bo'ldi? Tinchlikmi? Tinchlikmi, kinayi? Buni qarang. Qayerdan chiqdi bu rasmlar, kinayi? Bilmasam. Qani? Bilmasam, bilmayman. Agar bu rasmlar akangizni qo'lga tushib qolsa, meni ham sizni ham sog' qo'ymaydi. Nimadir ilojini qiling, iltimos Sanjar. Bo'ldi, bo'ldi, kinayi, hozir hal qilamiz. Tinchlaning, tinchlaning, hozir eshitib qolishadi. Tinchlading. Miyamga ham hech narsa kelmayapti. Pul bersammikan unga? Menga raqamini bering. Hozir 33 li ayting. 922 63 65. Nima demoqchisiz? U bilan o'zim erkakchasiga gaplashib olaman, kinayi. Faqat qo'rqitib yormang. Iltimos. Oilamizga zarar bo'ladi, Sanjar. Bo'ldi, kinayi, xavotir olmang. Hozir hal qilamiz. Yaxshiyam siz borsiz.
Menga qara uka. Uyda bo'layotgan muammolarni hal qilishga boshqa erkak qolmaganmi? Erkak bo'lganingda ishni erkakchasiga hal qilarding. Shantajni orqasidan pul topish erkakning ishimi? Ey bola. Men pul uchun pas ketadigan odam emasman. Nima, maqsadi pul deb o'ylayapsanmi? Mani u bilan qiladigan hisob-kitoblarimga aralashmay qo'ya qol. Hozir seni ahmoqliging bilan bitta oila buzilib ketishi mumkin. Nima qilsak bizni tinch qo'yasan? Yaxshisi, mana bu pulni oldi. Oilamizni tinch qo'y. Tushundingmi? Endi uka, muammolarim juda ham ko'p edi-da. Hammasini senga ayta olmayman. Menga muammolaring qiziq emas. Shu bilan bizani tinch qo'ygan. Akamni oilasini tinch qo'yerki. Rahmat kattakon Sanjar. Juda ham qo'rqib ketdim. Hech ham hal bo'lmaydi deb o'ylagandim. Xavotir olmang, Kenaya. Endi sizni bunaqalar bezovta qilmaydi. Bunaqalarni niyati faqat pul ekan. Gaplashib, ko'rishib oldik. Rahmat. Siz uchun, akam uchun harakat qildim. Bilaman, siz yomon ayol emassiz. Rahmat. Meni ham opam deb bo'lib qoldingiz. Rahmatingiz shart emas, Kenaya. Shunchaki vazifamni bajardim xolos. Siz bo'lmaganingizda nima qilardim, Sanjar? Sizni oldingizda qarzdorman. Bugun bir chiroyli qilib xonim qilib bermaysizmi qarzingiz uchun? Qarzingizni shu bilan uzgan bo'lardingiz. Voy, xo'p bo'ladi. Xonim sizdan aylansin. Siz uchun bir umr xonim qilib bersam ham kam. Qarzimni uza olmayman sizdan. Mayli, tinch bo'lsanglar bo'ldi. Qiziq. Endi bu yog'i nima bo'larkan? Agar bu kinayimmi, qilmishlarini akam bilib qolsa, katta janjal bo'ladi-yu. Uni ustiga mendan ham xafa bo'ladi. Bu nima qilganingiz, kinayi? Akam yoki oyim bilib qolsalar-chi? Sharmanda bo'lishingizni o'ylamadingizmi? Kechiring meni, Sanjar. Sizni oldingizda xijolatdaman. To'g'risi, u meni hayotimda yo'q inson. Telefon qilib, bezovta qilgani uchun ko'rishdim. Sanjar, iltimos, akangiz bilmasinlar. Hamma aytganlaringizni qilaman. Oilam buzilishini xohlamayman. Hammani oldida kim degan odam bo'laman. Lekin nima bo'lganda ham akamga aytishingiz kerak edi. Akam bilsalar xafa bo'ladi. Siz aytmasangiz, men aytmasam, qayerdan biladilar? Kim aytadi? Yordam bering, Sanjar. Charchadim mana shu odamdan. O'zi akam ham, oyim ham sizdan shubhalanib yuribdilar. Bugun borib tushuntiraman. Kelin oyi, siz hech narsa bo'lmagandek o'zingizni tuting, bo'ptimi? Rahmat sizga, Sanjar. Eh, shu ishga aralashib, xato qildimmi? Eh, Xudo, o'zing sabr ber. O'zing insof ber, Allohim. Ish qilib akam xabar topib qolmasinlar. Tuhmatda qolish oson emas. Kenayimga rosa qiyin bo'ldi. U bola bilan unashtirilgandik. Meni qo'rqitib chaqirdi. Nima xohlashini aytmadi.
oyimnikiga borganimda yo'limni to'sdi. Eringa men bilan ko'rishib yuribdi deb aytaman deb qo'rqitdi. Men qo'rqadigan joyim yo'q, aytsang aytaver dedim. Lekin oramizda hech narsa yo'q edi, oyijon. Bilaman, hozir ko'zingizga yengiltak ayol bo'lib ko'rinayotgandirman. Lekin haqiqatni aytdim. Oilamni olib qolish uchun hamma narsaga tayyorman, oyijon. Samir akamga aytishdan qo'rqdim. Oyim ham ukam ham biladi. Meni qo'rqitib yurganini. Kelin oyi, sizga ishonaman. Akam bilan o'zim gaplashaman. Keragi yo'q. Hozir unaqa ahvolda emaslar. Kelin, siz nima? Yosh bolamisiz? Eringiz bor, oilangiz bor. Nima qilayotgan ishlaringizni eslatib qo'yadigan darajada. Men sizni aqlingizni yig'vogansiz deb o'ylagandim. Oyjon, gaplaringizni hammasi to'g'ri. Kechiring meni. Hech kim ishonmasa ham, siz ishoning. Siz bilasiz-ku meni. Oilamga xiyonat qiladigan darajada hali oilamdan yomonlik ko'rganim yo'q, oyijon. Qizim, shu gaplaringizni o'g'limga ayting. Mendan kechirim so'rashdan naf yo'q. Men kechirganim bilan o'g'lim kechirarmikan? Bu o'g'lim bilan o'rtaylarda bo'layotgan narsalarga meni aralashtirmanglar, xo'pmi? O'zi shundog'am yuzimni yerga qaratib bo'ldingiz. Oyjon, iltimos, kechiring meni. Oyjon, iltimos, kechiring meni. O'g'lingizga tushuntiring. Men gapira olmayman ularga. Bo'pti. Xo'p. Men gaplashib ko'raman. U yog'i endi o'g'limga bog'liq. Lekin kechirishiga kafolat bera olmayman. Rahmat, oyijon.